Mana hamma olsin, mana men xudo xolasa aytayman aka. Chiqargan qo'shiqlarim shunaqa hid darajada bo'lib eng pikka chiqaman aka. Ha shu yallinib cho'qirolmaysiz aka ko'rsatuvga, tushundingizmi? Odam uni izdivatsa qilmaydi. Yo'qoting shu ko'rsatuv deb biladi. Najim, buni chaqiri, biz buni pulni yeb qo'yganmiz. Katta pul olganmiz bunga. To'xta. Kelinga qilay, xotiniga qilay, hozir to'xta. Telefonimni olib ber, Najim. Xotiniga qilay, olib ber. Buni bo'lmaydi, buni. Yo'q, endi ko'rgan bo'lsangiz, iltimos yo'q. yo'q, unday bo'lmaydi. Hurmat qilib kelib turibman. Shuncha joyda. Yo'q, kim qayerda savollarni beryapti, dangaligi. Aka, hurmatingizni bilang, dangali gapda. Unaqa tuta bilan savollarni bermang menga, aka. Zapis qilgan ekan, yo'qmi o'zi? Menga ona savollarni bermang, dangali gap, aka. Bo'layotgan bo'lsa, konkretni ana qiling, bo'lmasam Endi Farruxjon oxirgi savolga baribir to'liq javob berib ketish kerak-da. nima? Aytinglar. Endi qizlar qo'rqadimi ana Farruxdan? Farruxjon qizlarni ko'rsa qochib yuradi deydi. Nimaga unaqa qochib yurasiz qizlardan? Aka, men hech qachon bironta qizni ko'ngliga ozor bermaganman. Har doim ko'nglini olishga harakat qilganman. Любой qizni hech qachon bitta qizni xafa qilib, bir yomon gapirmaganman. Любой qizni ko'nglini olishga harakat qilgansiz. Shunday aka. Ha. Nima qilgansiz? Kim? Nima qilgansiz? Ha. Olib kelib bering, nima qilyapsiz aka? Qaysi qizlarni ko'nglini olasiz? Ya ko'rsatuvda savol beradi, shunday qilib ana qilyotgandim-da. Hech qanday sen rost gapirding. Voy, bilaga, men rost qo'raman senga. Вообще odam emas ekansan-ku, borre. Endi kelmasa kerak a? Hay, men xotini bilan buni tili birda o'yladim-da, qayerdan bilaman men? Dilso'zga kim telefon qildi o'zi?